Do'stlar, sizlar bilan birga SRB Editor. Bugungi videoda qaysi blok chidamliroq ekanini ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasam boshladik. Mana bizlar 5 ta blok tayyorlab qo'yganmiz. Qani ko'ramiz, TNTlar qo'yib chiqamiz. Hammasiga bitta TNTdan qo'yib chiqamiz. Hammasiga bitta TNT shu yerga va ko'mir blokka, olmos blokka va obsidianga. Video boshlanmasdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying va kommentariyaga sira deng. Unda bo'lmasam boshladik mana. Wow, boshladik. Xo'sh, narsalarni hammasini uloqtirib olsam-kana. Xo'sh, hammasini uloqtirib olay do'stlar. Mana keraklilar qoldi endi. Boshlasak ham bo'ladi. Qani tajriba qilib ko'ramiz. Bu toshli blok. Qani boshladik. Wow, ko'ramiz. Wow, bu normal. Unchalik ko'proq sindirilmadi, unchalik ko'proq portlamadi. Qani yog'ochni ko'ramiz. Hozir borib olay yoniga. Va qani boshladik. Bam! Qoch, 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 qoch. Qani, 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 qani. Wow. Bu ham xuddi toshga o'xshaydi. Xo'p, qani ko'mir. Endi ko'mir biroz chidamliroq. Qani yoniga boramiz. Bum! Qoch, qoch, qoch. Qani, qani, qani. Bu ham bularga o'xshaydi-yu. Nima? Qaysi chidamliroq o'zi? Menimcha olmos endi kuchliroq. Boshqalarga bular endi menimcha butlar bular, butlar chidamsizlar. Endi olmos ancha kuchli bo'lishi mumkin bolalar. Qani yoniga boramiz. Portlatamiz. Qani qoch, qoch, qoch. Qani, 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 qani. Xo'p, yeb. Olmos chidamliroq desam, bularga o'xshaydi-yu. Hozir do'stlar ko'rsak, bu chidamsiz, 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 chidamsiz. Men olmosni chidamli deb o'ylagandim, lekin ishonchimni oqlamadi. Bu olmos yaramas ekan bolalar. Shu yerda videoga like bosib qo'ying. Qani endi eng kuchlisini portlatib ko'ramiz. Qani, qani, qani. Sen yo'qolib tur o'zi. Sen kerak emassan sen. Sen oldingi videoda imperiya ikkinchi qismida sen meni o'ldirishingga ozgina qoldi. Mana senga yaramas. Xo'p, mana hozir portlatamiz buni. Yo-moyo. Bu menimcha chidamliroq. Qani? Qani, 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 qani. Yo'q, bu. O, men bilgandim. Bu ishonchimni oqladi bu obsidian. Wow, zo'r. Bu emasmadi. Zo'r. Yana bitta portlatib ko'ramiz bu. Qani, yana bitta portlatib ko'raylikchi. Menimcha endi sinadi aniq. Yo'q, bunda ham sinmadi. Qani 3 ta blokdan. Qani 3 tasidan. Qani ko'raylikchi, bittasi sinar. Yo'q bu. Yo'q, bu sinmadi. Qani bolalar endi 5 tasini portlatib ko'ramiz bundan. Qani, qani 5 ta. Mana. Ye, 5 ta dedim men. Mana bo'ldi. Qani, qani ko'ramiz. Wow, wow. Shunda ham portlamadi. Yo-moyo. Bu ustini hammasini qilib qo'yaylikmi bolalar? Bolalar qani buni hammasini qo'yib chiqaylik ustiga. Qani, yep. Badbashara qo'l qiyshiqmi bu Minecraftda? Yoki men qo'lim qiyshiqmi? Kommentariyada yozib qoldiring. Hozir mana menimcha endi bunda sinadi aniq. Bunda sinadi, menimcha sinadi. Qani, bum. Qani, yo-moyo, buni ko'ramiz bolalar, qani. Yo, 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 yo. Yo, sinmadi, yo-moyo. Yo-moyo, yo. Ko'rishguncha, bolalar, video tugadi. Bu obsidian degan unchalik sinmas ekan, bu kuchli ekan, judayam kuchli ekan. Xayr, do'stlar.